Dada, dada bu shunaqangi zotki, xohlagan payting telefon qilib, "Dada, menda muammo bo'lib qoldi" desang, shundoq hal qilib yuboradigan odam dada. O, ko'chadagi ishonganlaringga telefon qilsang, tinchi buzilib qoladi. Lekin dada san tinch bo'lishing uchun dunyoni tinchini buzadigan inson bo'ladi. Dadasiz yashash tugul, dadasiz nafas tomoqdan tiqilib o'tadi. Otadagi zot yo'q. Otadagi zot yo'q. Ota dunyoga keltirib, u ulg'ayib pul topganingda ham minnat qilmaydigan zot bo'ladi. Dunyolarga alishmasin otam. San kimsan desa, men otamsiz hech kimman. Otajonim, hayotdagi eng mani qancha suyansam ham qulamaydigan tog'im siz bo'lasiz. Sizni yaxshi ko'raman, otam. Dada.